Jon Jones va Thomas Pinal o'rtasidagi jang bo'yicha muzokaralar davom etayotgan bir paytda Jon Jones MMA standarti bo'yicha astronomik to'lov taklif qilindi. Afsuski, bu haqiqatga aylanishi dargumon. PFL ligasi rahbari Don Davis UFC chempioniga $50 million to'lashga tayyorligini ma'lum qildi. Men Jon Jonesning $50 million olishi mumkin bo'lgan yagona yo'lni bilaman va bu MMA bo'yicha haqiqiy og'ir vazn chempioni va haqiqiy eng yaxshi funt sterling jangchisini aniqlash uchun Francis Ngannou bilan jang qilish orqali. Bu aralash yakkakurashlar muxlislari uchun 10 yillik jang bo'ladi, deb yozgan tashkilot rahbari ijtimoiy tarmoqda. Jones bu taklifga izoh bermadi, lekin xohlasa ham buni qabul qila olmaydi, chunki u UFC ligasi bilan eksklyuziv shartnomaga ega. Og'ir vazn toifasida PFL super chempioni maqomiga ega bo'lgan Francis Ngannouga kelsak, uning liga bilan amaldagi kelishuviga ko'ra bitta jang qoldi. Shundan so'ng u yana erkin agentga aylanadi. Nursulton Ro'zboyevning raqibi va jang sanasi ma'lum bo'ldi. Video davomida barcha yangiliklar haqida batafsil bilib olamiz. Video barchaga keng tarqalishi uchun like bosing, biz boshladik. Ushbu video Vanix kompaniyasi tomonidan tayyorlandi. Sport o'yinlaridan pul ishlab olishni xohlaganlarga video kommentariyasidagi ishonchli omad silkasini eslatib o'taman. UFC, futbol va bir qancha sport turlaridan pul ishlab toping. Buning uchun video kommentariyasiga o'tib, ro'yxatdan o'ting. Saytdan ro'yxatdan o'tib, hisobingizni xohlagan summaga to'ldirsangiz, depozitingizga qo'shimcha 3 million so'm bonus qo'shib beriladi. Ro'yxatdan o'tayotganda promokodga ushbu so'zni kiritsangiz, qo'shimcha bonuslarga ham ega bo'lasiz. Barchaga omad. Kamaru Usman 3 ta asosiy da'vogar nomini aytdi. Ulardan birini u oktagonga qaytganida o'ziga raqib sifatida ko'rishni istamoqda. Uning gaplari: "Agar men tartibni tanlashim kerak bo'lsa, ular Brady, Shavkat va Bakli. Bu mantiqqa to'g'ri keladi", dedi nigeriyalik Pound for Pound podkastining so'nggi qismida. Yangilangan reytingda Sean Brady, Shavkat Rahmonov va Joaquin Bakli mos ravishda 1-chi, 2-chi va 6-chi pog'onalarni. Kamaru Usman esa divizionning kuchli 10taligidan 4-chi o'rinni egallab turibdi. Rahmonov va Bakli oxirgi marta dekabr oyida oktagonga kirishgandi. Shavkat Yan Machado Garini yutgan, Joaquin Bakli esa hamyurti Colby Covingtonni muddatdan avval mag'lub etgan edi. Usmanga kelsak, 2023-yil oktyabrdan beri o'rta vazn toifasida Hamza Chimayevga yutqazib qo'ygandan beri faol emas. Ilia Topuria Charles Oliveirani yana haqorat qildi. Uning gaplari: "Men Charles Oliveira bilan Toledo ko'chalarida sayr qilgan bo'lardim. Unga biroz madaniyatni o'rgatar edim. Chunki aniqki, bu yigit hatto gazetadan bir sahifa ham o'qimagan. Boshqa savol, iltimos. Hozir u kabi odam haqida gapirish uchun to'g'ri vaqt emas", dedi Ilia Topuria. Oliveiraning fikricha, jangchilar vazn toifasini o'zgartirganda ularga darhol chempionlik jangi berilmasligi kerak. Charlesning gaplari: "Menimcha, kimdir vazn toifasini o'zgartirganda darhol chempionlik jangiga chiqishga loyiq emas. Chempionlik uchun kurashayotgan juda ko'p jangchilar bor. Ushbu holat uchun yangilik kiritish kerak, ya'ni kamida 1-2 jang o'tkazish kerak", dedi Charles Oliveira. Rolikning asosiy mavzusi Nursulton Ro'zboyev haqida. Rasman hamyurtimiz Nursulton Ro'zboyevning keyingi jangi tasdiqlandi. Raqib amerikalik 33 yoshli Dustin Stoltzfus. Xavfli jiu-jitsu va kurash qobiliyatiga ega. Ushbu jangchi faoliyati davomida 22 ta g'alaba va 6 ta mag'lubiyat qayd etgan. Ba'zasi kurash bo'lishiga qaramasdan oxirgi jangida u kanadalik jiddiy striker Mark Andreni texnik nokaut orqali mag'lub etgan edi. Ro'zboyevning o'zi ham ushbu yangilikni Instagram orqali tasdiqladi. Manbalarga ko'ra, ushbu jang 17-may kuni bo'lib o'tadi. Hamyurtimizga doimgidek chin dildan omad tilaymiz. UFC 319 Ankalayev va Pereira 2 avgust oyida revansh jang. Magomed Ankalayev shunday dedi: "Menga avgust oyida u bilan revansh o'tkazish taklif qilindi. Men rozi bo'ldim. Agar u tayyor bo'lmasa, muammo yo'q. Keyingi raqib kim bo'lsa ham men jang qilaveraman. Buni menga umuman farqi yo'q", dedi Magomed. Yerji Proxaska Magomed Ankalayev uni soxta ninja deb nomlaganiga javob qaytardi. "Bu gapni kim yozdi, senmi yoki qandaydir qulingmi? Bu yerda sen hammaga firibgarlik bo'yicha chempion ekanligingni ko'rsatding. Oldin ham aytganimdek, menga sening boshing kerak. Agar seni topish uchun boshqa birovni yengishimga to'g'ri kelsa, men buni qilaman", dedi Yerji Proxaska. Avvalroq Magomed Ankalayev Proxaskani soxta ninja deb atagandi, lekin bu Ali Abdulazizning ishi ham bo'lishi mumkin. Video va yangiliklar haqidagi shaxsiy fikrlaringizni kommentariyaga yozib qo'ying. Sizlar bilan doimgidek Tahlil MMA kanali edi. Ertangi rolikda ko'rishguncha barchangizga xayr.